Yo'q, qilolmaydi, chertolmaydi, yo'q. Yo'q, menda yo'q. Kim keladi meni joyimga? Hech kim yo'q. Oilada ham bor. Endi yotaman. Yo'q. Torg'ay kuyimi bu? Osmonga uchib ketayotgan yeri. Chertganim turli nomayday, qirqtasi 40 yerda chertganman, nima qilay do'mbiramay, yeganday bo'lmaydi. Dunyoga xabar kelib ketayapgan Shoh Hoshimjon, 40ta boshi yig'aman, o shoberdiday bo'lmaydi. Tog' betini bezab yotgan lolalamay, befarzandning mulki kimga qolam hay? Hoshimjon, dunyoga bir kelib ketyapman, akajon, qolganlar menday bo'lamay. Qatorlarda tirkaganim normikan? Norlarga ortganim, Hoshimjon, zarmikan? Dunyoga bir kelib ketayapman, Hoshimjon, menday baxshi yerga qaytib kelarmikan? Oyqinlarga botdi denglari, osilib lablar qotdi denglari. Nima qilay, Hoshimjon, shoberdiga otadan bu hunar qolib ketdi denglar. Oh, Yunusjon. Oh. Yozyapsizmi? Ha? Yozyapman. Yo'q, qo'yla. Oyqimlarga botdi denglar, yolg'onchi oxir olamdan o'tdi denglar. Kelishingdan aylanay, Hoshimjon, shobidini bu kasal jiltib ketdi denglar. Eshitmasam men nima qilay? Yo'q, eshitmayapsan. Yo'q, eshitmayapman, qulog'im eshitmaydi. Ko'zimda ko'rmay yashirdim. Qo'rg'onimga kelsan Hoshimjon ey, sizni Xudoga topshirdim. Eshityapsizmi buva? Ha? Eshityapsizmi? Eshitmayapman. Qo'rg'onimga kelibsiz deyaptilar. Nima deydi? Qo'rg'onimga kelibsiz deyaptilar. Ha. Sizni Xudoga topshirdim deyaptilar. Ha? Qatorda tirkaganim normi qani? Xudo ishlar Hoshimjon ey, bormi qani? Dunyoga bir kelib ketdim Hoshimjon ey. Xudo ishqa ay, kimlar zormikan? Ay qilg'a botdi denglar ey, asrablar qotdi denglar ey. Dunyoga bir keldim Hoshimjon ey, bunday bog' yog'och mendan qolib ketdi denglar ey. Bering, qo'ying. Shoberdi, Oh. 93ga kirdim. Ana endi ertami, indimmi, 5 kunmi, 10 kunmi, o'lim haq. Mendan bo'lsa siz rozi bo'ling. Ha. Men ham 1000 marta sizdan roziman. Bizlar biz endi qaytamiz endi. Rahmat, rahmat. Yana bir ko'rdik. Qancha vaqtdan beri, 2 yillardan beri bir Boshim ko'rganim yo'q. Shoberdini ko'ray, Shoberdini ko'ray deyman. 5 yil Aytganimni qilmaydi hech kim. 5 yil bo'ldi. Ana endi mana rasmini ko'rib oldingmi? Ana endi muzaffarlarga ko'rsatamiz. Mana men Shoberdini ko'rdim, mana do'mbira chertdi. Shuni aytib ber deb aytaman endi man. Rahmat. Ha. Olib borib hammasiga ko'rsatasizlar. Ha. Ular mendayim, menda emas u. Men endi qo'ymayman. Hammasi. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Aa, esiz ovozim. Bir kelib ketdim-da. Amin. Alloh hammamizga ham iymon ato qilsin barvardigor. Jannatdan joy bersin. Allohu akbar. Ana endi biz qaytamiz Shoberdi. Mendan.